Joriy yilning 10-iyuldan 10-avgustiga qadar respublikamizda yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun tadbirlari o'tkazilishi belgilangan. Qashqadaryo viloyatida ham oylik doirasida o'quv mashg'ulotlari tashkil etilmoqda. Qashqadaryo viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari va hamkor xizmatlar bilan birgalikda qutqaruvchilarning ko'nikma va mahoratlarini, jismoniy tayyorgarliklarini oshirish maqsadida taktik o'quv mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Ana shunday mashg'ulotlardan biri Qarshi shahridagi 16 qavatli aholi turar joylarida tashkil etildi. Unda sodir bo'lgan shartli yong'in haqidagi dastlabki ma'lumotlar barcha tezkor xizmatlarga yetkazildi va aholi to'liq ogohlantirildi. Zudlikda ushbu manzilda yong'in qutqaruv texnikalari jalb qilindi. Qutqaruvchilar tomonidan yong'in bartaraf etish, mavjud kuch vositalarini to'g'ri yo'naltirish, jabrlanganlarni xavfsiz hududga olib chiqish va birinchi tibbiy yordam ko'rsatish harakatlari amaliy tarzda ko'rsatildi. O'quv mashg'uloti davomida qutqaruvchilarning baland qavatli binolardan fuqarolarni qutqarish borasidagi harakatlari tezkorligi sinovdan o'tkazildi. Tadbir so'ngida soha xodimlari fuqarolarga yong'in xavfsizligi qoidalari bo'yicha ma'lumotlar va tavsiyalarini berishdi. Mashg'ulotda jami 8 ta texnikamiz jalb qilindi. Hamda asosan 16-chi qavatda sodir bo'lgan yong'inni o'zimiz maxsus texnikalarimiz 53 metrli avtonarovonlarimizda jalb qildik. Yong'in sodir bo'lganda ularning harakatini sinovdan o'tkazdik. Bu bizga asosan shaxs tarkibimizda bilim saviyasini oshirish uchun hamda o'zbek ko'nikma hosil qilish o'tkazildi. Albatta, bu kabi o'quv mashg'ulotlari sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarni oldini olishda amaliy saboq beradi. Ayniqsa fuqarolarimizni ushbu vaziyatlarda harakatlanish ko'nikmalarini oshiradi. Qutqaruvchilarni esa bilim va malakalarini yanada mustahkamlaydi.